Urug' sifati haqida gapirmoqchiman. Ko'p patsientlardan beradigan savol: urug' o'ta sifatsiz bo'lsa, homilador bo'lmaymanmi? Bugun qabulimga er xotin keldi. Ayollari 30 yoshda, turmush o'rtoqlari 35 yoshda. Er xotin tekshiruvdan o'tkazganimda erlarini urug'i sifati juda ham past, 1% chiqdi. Ayollarni tuxumdonlari juda ham kamaygan, chunki уже 30 yoshda, 5 yildan beri bolasi yo'q, har kuni stress holatda bo'lgandan keyin u tabiiy holat. Analiz tekshiruvlarni ko'rib chiqayotganimizda ayollari yig'lab, "Dilnoza Ravshanovna, erim urug'ini sifati juda ham past ekan, man endi hech qachon homilador bo'lmayman, o'shaning uchun 5 yil vaqtimiz o'tibdi", deb yig'ladi. Bunaqa holatlar manda juda ham ko'p bo'ladi. Agar sizda shunaqa savollar tug'ilayotgan bo'lsa yoki doktoringiz oldiga borganingizda haqiqatdan ham urug' sifati o'ta past bo'lsa, shunaqa savollar tug'ilsa, mani javobim: urug'ni sifati o'ta past bo'lsa, homilador bo'lasiz, bo'lmaysiz emas. Lekin urug' sifati past bo'lsa, har doim ayollarni tuxum hujayralari, follikulalari ko'p bo'lishi kerak, ana shu sifatini o'rnini bosish uchun, urchish uchun. Shuning uchun bunaqa holatlarda ko'p patsientlarimga ekoni reklama qilayotganim yo'q, ekoni tavsiya qilaman. Nimaga? Chunki 5 yildan beri eringizni urug'ini sifati yaxshilanmadimi, sizda follikullar kamayishni boshlayaptimi, demak, tezroq eko qilish kerak. Chunki urug' sifati past bo'lganda ayolidan ko'proq tuxum hujayra olishga harakat qiladi, чтобы sizlarda sifatli, yaxshi, ko'proq embrion bo'lishi uchun.